bo'lmaydi, bitta qo'shib beramiz. Termiziyda bir rivoyat bor ekan, juma kunida yelkasidan xatlab o'tganda jahannamga ko'prik solibdi degan gaplar bor ekan. Ikkinchi savolimiz jumada masalan ulgurilmaganda sunnat namoziga farz namozini o'qib ketishi, masalan sunnat o'qib bilishyapti, keyin azon aytilishini biladi. Sunnat o'qimasa bo'ladimi, keyin o'qib olish kerakmi? Keyin farz o'qib bo'lmaydi, juda ham shoshilmayapti borish kerak. Keyin sunnatni boshqa joyda o'qib olsa bo'ladimi? Hozir ko'p shu savollar bo'lyapti. Juma bilan tabriklash, juma kuni bilan. Shunaqa holatlar ham borki, juma kuni bormaydigan odam ham bir-birini tabriklab qo'yaveradi. Yaxshi, juma haqida ekan, juma kunidagi saflarni orasidan xatlab o'tish. Hadis shariflar bor, bunga o'xshagan boshqa bir qancha turuqlarda bor hadislar. U hadislarning umumiy ma'nosi o'sha kuni o'sha odamning juma namozining savobidan mahrumligi xavotir qilinadi. Ya'ni u jumaning soni o'taveradi, ya'ni qazo bo'lmaydi, jumani o'qigan bo'ladi-yu, lekin savobidan mahrum bo'lib qoladi. Bunga o'xshagan tahdidlar xutbada gapirgan odamga ham. Xutbada imom xutbaga chiqib turib da'vat qilyapti, islomdan gapiryaptimi? Hamma jon quloq bo'lib eshitish kerak. O'sha paytda boshqa ish bilan shug'ullanish, gapirish, hatto gapirayotgan odamga gapirma deyish ham savobini soqit qiladi. Chunki gapirma degan odam ham gapirgan bo'ladi o'zi ham. O'sha ma'noda u joiz emas. Xatlab o'tish ham shunga o'xshagan. Birovni ustidan xatlab o'tish keyin kelsang oldin vaqtli kelish kerak. Jumaga kirishda, ya'ni Imom Termiziyda menimcha, kelgan odamlarning vaqtiga qarab mukofot yozib turadi farishta. Farishta jami masjidning eshigini tepasida turib olib, qo'lida ro'yxat bilan kelgan odamlarning ro'yxatini oladi. Eng birinchi kelganlarga, misol uchun tuya. Keyinroq kelganga sigir. Keyingisiga misol uchun ot, sigir, qo'y, echki, tovuq, oxiri kelganga tuxum beradi. Masalan, eng oxirgisi. Bu degani vahliroq kelaverish kerak. Oldingi saf ham shu. Oldingi safni ajri ancha baland. Qancha vahli kelsa shuncha. Hozir siz buni qo'ying, hozir odamlar jumaga kech kelganligini maqtanib yozishlik darajasiga keldi. 5 minut qolganda boryapman deman deb bir-biriga maqtanyapti. Bu endi imomlarni obro'sizlantirish uchun aytilayotgan gap. Lekin ahmoq, sen jumaning fazilatidan mahrum bo'lyapsan. Bir imomni obro'sizlantiraman, odamlarni kuldiraman deb bunaqa gapni gapirishing nima? Seni tutib bo'lyapti. Nima sen bunaqa qilyapsan? Sen imom o'ziga javob beraveradi. Imomlar ham odamlar vohli kelib jamoatni to'ldirsa ilhomlanadi. Jamoatga qarab suhbat bo'ladi. Shuning uchun bunaqa narsalarda e'tiborliroq bo'lish kerak, vohli borish kerak, usul qilib, xushbo'ylanib, eng oldingi safni mo'ljal qilib borish kerak. To'g'ri, imomning orqasi yoki imom turgandagi orqa tarafda ahli ilmlar bo'lish kerak. Chunki namozni buzilib qolsa, ortiga tortadi. Payg'ambar alayhissalomdan hadis bor. Orqamni ulun nuha degani, ya'ni aql egalari, ya'ni aqli to'liq, ilmi bor odamlarga bo'shatib qo'yinglar deganlar orqalarini. O'shaning uchun orqada imomning orqasida emas u afzali imomning o'ng tomonida turishlik. Sahobalar payg'ambar alayhissalom namoz o'qiganlaridan keyin o'ng tomondan aylanib orqaga qarar ekanlar-da. Birinchi nazarlari menga tushsin deb o'ng tomonda turishar ekan. O'sha savobi o'sha o'ng tomondagisi bo'ladi. Birinchi. To'lgan bo'lsa chap tomondan to'ldirib borish kerak. Endi sunnat namozi, juma kuni sunnatni kelsangiz o'qishyapti. 2 rakat o'qib bo'lingan. Siz o'qisangiz azon paytida ham o'qiydigan bo'lib qolasiz. O'qiyverasiz uni. Muammosi yo'q. Namozni boshlaysiz. Azon aytgan ichida ham o'qisangiz bo'laveradi. Sunnat o'qib olgan afzal. Endi ulgurmadingiz, kelsangiz farz boshlanib qoldi. O'qimadingiz, nima bo'ldi? Farzga iqtido qildingiz. Undan keyin alohida o'qimasangiz u ham bo'laveradi. Farz namozini o'qib bo'ldingiz, zarur bir ish chiqib qoldi. Zarurligi shunaqaki, sunnat namozidan ko'ra zarurroq. Masalan, ba'zi odam doktor uni bemor kutib turibdi. Kech qolsa, sunnatni o'qib boraman desa, u narigi odamga
xavf tug'iladi. Bu odam uni borish kerak. Sunnat u sunnat u. Sunnatni past ko'rmaymiz biz. Sunnatning hukmi sunnat. Lekin bir bemorga borib uni vaqtida qarashlik nima? Vojib. Buni vojibi. Boshqa odam emas, buning vojibi. Shuning uchun ham sal kengroq bo'lish kerak. Ya'ni tashab namozni tashab ketib olayotgan odamlarni hammasiga noto'g'ri tikilmaslik kerak o'zi. Jamoatda ham shunaqa narsa bor-da, chiqib ketib olsa salafiy ekan, vahobiy ekan deydi. Yo, zarurat bor endi, axir zaruratga ketayotgan odam bo'lishi mumkin. Lekin namoyishkorona jumaning avvalgi sunnati yo'q, undan keyin ham sunnat o'qilmaydi degan namoyishkorona odamlarga o'zini salafiyligini oshkor qilib, haligi odamlarning ko'ziga manaqa cho'p tiqqanini singari tiqqa deganlar, u to'g'ri emas u. Ixtilof u. Undan maqsad ixtilof xolos. Lekin albatta, jumadan keyingi sunnatni zarur ishi chiqib qolsa borib, keyin o'qimasangiz ham bo'laveradi, to asrgacha sunnat o'qilaveradi. Shu. Juma bilan tabriklash. Ha, juma bilan tabriklash. Shariatda shar'iy nuqtai nazardan, ya'ni to'g'ridan to'g'ri dalil yo'q. Juma bilan bir kishini tabriklashlikka to'g'ridan to'g'ri dalil yo'q. Lekin bilvosita bor. Bilvosita bunga amal qilinadi. U qanaqa? Hayit namozi kuni sahobalar bir-birlarini tabriklashardi. Hayit bayram. Bayramdan chiqqandan keyin bir-birlariga taqabbalallohu minna va minkum va solihul amal deyishardi. Alloh bizdan va sizdan qabul qilsin. Tabrikda bu. Alloh sizlardan, bizlardan qabul qilsin. Amallarimiz, solih amallarimizni qabul qilsin degan rivoyatlar bor edi. Bu rivoyatlarni bayram munosabati bilan ishlatsak bo'laveradi deydi, jumani bayram deb e'tibor qilingani uchun. Lekin aksar ulamolar aytadiki, har doim odatlanib olish ham yaxshi emas bunga. Har doim odatlanish xuddi qanaqadir sunnatdek joriy qilishga harakat qilmaslik kerak. Bir kishi tabriklasa, siz ham tabriklab qo'ying. Lekin har juma kuni tabriklashligini odat qilishlik shar'iy nuqtai nazardan talab qilingan narsa emas. Tabriklasa tabriklayversin bir kishi. Dalili haliga. Boshqa bayramni tabriklashlik munosabati bilan jumaga ham buni ishlatsa bo'ladi deydi ulamolar.